Chaqaloqqa qachondan boshlab tvorg va kefir berish mumkin? Ma'lum bo'lishicha fermentlangan sut mahsulotlari birinchi qo'shimcha ovqat uchun mutlaqo mos emas. Tvorg 7 oydan keyin, kefir va yogurt 8 oydan keyin tavsiya etiladi. Shuni ta'kidlash kerakki, kefir yogurtini kuniga 200 ml'dan ko'p miqdorda berish mumkin emas. Kefirning haddan tashqari ko'pligi yoki uning ratsionga juda erta kiritilishi ichak shilliq qavatini bezovta qilishi va hatto ichak devorida mikroskopik qon ketishini keltirib chiqarishi mumkin. Bu esa bolada anemiya xavfini oshiradi.